Ocha, to'xtab turing. Men seni kirib ket dedim. Mao o'zim terib o'stirgan yerlik ko'ktatlar edi. Og'och ketib yegin. Bularni ep chiqib nim qilsa? Mang bu narsalaring kerak emas. Kirib ket bo'ldi. Acha, elimi arom bir kelgan vaqtingdan yaxshiroq mehmon qilib kutib ololmadim. Oz bo'lsa buni og'och ketib yegin. Nima? Meni mushundaq kal qo'yning gandisini ko'mib, qurutlarning orasida o'stirgan narsani yeydi deb qoldingmi? Bo'ldi, kirib ket. Acha, nim deyapsan? Bu sen deydigan gapmi? Nimandaq o'zgarib ketding? Aram bir shaharlik oq pishmoq bo'lganda sahroning oshnalari qo'rsiqini og'irtadigan bo'ldi-da albatta. Men bo'lsam axlatxona tashlab o'tmay bundaq narsalarni. Ukam, to'la o'tning ustiga yog' chashmay, a og'zingizning o'pchirisidagi chivinlarni bir qo'ring a. To'la haqning ishiga aralashmay. Ukam, manga kirib bolalaringni boq. Voyay, bir yerning ish beshidek odamni boshqurib ketganni. Keling a qo'shnam, olti shaharning parang'ini qilishimiz. Gazirmi bor? Kallangizning suyi bormi nima sizning? Birdam achamga bo'lishib dakkingizni yeysiz. Endi menga bo'lishaman deysiz. Biror taqsilang buning kuni qolmagansiz a? Voyay, ajab yaxshilik yarashmaydigan xotinkina bu. Men bu sahroning oshnini beqinni og'irtayotgan oq yoqliqni mazoq qilib, sizga bo'lishib da'vatima jinim qo'shnam. Nim bola qoldim senlarning ishiga olishib. Bo'ldi kirib ishimni qilaychi. Osh. Bo'ldi kirib pitlab qolgan beshingizni tarang a. To'la acham ikkimizning ishiga aralashmay. Nim nervamni o'ltirdi bu. Ikking kichikingdimi bir uyga pitishmaydi. Mana cho'ng bo'lib bir bo'sog'idan chiqadigan vaqtdimi o't bilan suvdek bo'lishib yurishyapsan mana. Anglag'ansan, mana anglag'ansan. To'la mahallada o'yin qo'ymay, kirib bolalaringni boqmang. Hammani qilgan sen acha. Ashuninga o'xshash eshakning qurtidek odam chaqadiganlarning oldida bir haqiqatan bo'lsin yuz xatir qilib qo'ymading. Bilib qo'y acha. Seni shaharlik qilgan mana men. Odam ko'zga ilmaydigan ishni ozroq qilgin. Bo'ldi singlim. Uyinglarga kirib, uyinglarning sharoitini ko'rdim. Bakla nacharkan. Eng yaxshisi cho'nakdagi sayko'ktatlarni sotadiganning ishini qilinglar. Boyimi sana shundoq yumshoqlik qilsam bo'ladi. Biroq men bilan shaharga kirib ishlayman deyishingdan ansirab oldingda qasddan qo'pollik qilib turib oldim. Acaba men shaharga kirib ishlasam bo'lmamda acha. Hech bo'lmasa ishim yo'q vaqtlarda sening tomqingni etib, kir qatlaringni yuvib bersam hisobqu. Yilimi necha yildan beri mening jaforimni oz tortdingmi? Endi bo'lsa-mu o'zing uchun, bolalaring uchun yashag'in. Rostimni desam, seni hozirla shaharga birga ep ketgim bor. Biroq shahardagi ishlarim toza yaxshi emas. Ishlarim yaxshilanganda men cho'qim seni bolalaring bilan qo'shib ep ketaman. Men tex sening kulib turgan ko'zlaringga qarab, ishlaringni bak yaxshi o'xshaydi deb sendan ortiqcha ranjibdiman acha. Mendan ranjimagin. Sening ishlaring sal yaxshilanganda bolalarimni elib berib, cho'qim seni yo'qlab kelaman. Rost. Bu oz bo'lsin-mu, meni san qilgan ko'nglim bo'lsin, ap qolgin. Yo'q. Sen pulingni olsam bo'lmaydi. Manga sening puling lozim emas. Meni yana vijdoni o'rtansin demaydigansa. Amsa, bu judonglining o'rik po'sti chayini ichgin. Ta'mi bak yaxshi. Usab qolgan ichasa. Rahmat singlim. Ta'mi bak payzika. Bizmi buning ta'mini bak yaxshi ko'rgachga uydan ayirmaydigan bo'ldik acha. Bo'ldi, sen kirib ket ukam. Men mangay.